Bu yerda o'tkazilayotgan seminar mashg'ulotlarida har bir mutaxassis o'z mamlakatidagi tajribalari bilan o'rtoqlashishi va fikr almashishlari muhim o'rin tutadi. O'zbekistonda ham aynan shunday bo'lmoqda. Shuni ta'kidlash kerakki, MDH davlatlari orasida O'zbekiston va Ozarbayjondagina ommaviy axborot vositalarining rivojlantirishning huquqiy asoslari yuksak darajada ishlab chiqilgan. Bu esa o'z navbatida O'zbekistonda ommaviy axborot vositalarining taraqqiyotining o'ziga xos kafolatidir.